Odam savdosi illati jahon hamjamiyatini tashvishga solayotgan 21-asrning jiddiy muammolaridan biridir. Mehnat migratsiyasi hamda axborot almashinuvining kuchayishi odam savdosi bilan shug'ullanadigan jinoyatchi guruhlarga o'z qabih niyatlarini amalga oshirishga imkon yaratib bermoqda. Bugungi kunda dolzarb masalalardan biri bo'lgan odam savdosini oldini olish va unga qarshi kurashish borasida yurtimizda ham qator chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Bu illat bilan kurashishda nafaqat davlat tashkilotlari, shu jumladan nodavlat notijorat tashkilotlar hamda xalqaro tashkilotlar ham manzilli ishlarni amalga oshirmoqda. 21-asrning eng mudhish jinoyatlaridan biri bu shubhasiz odam savdosi jinoyati hisoblanadi. 2022-yilning 7-yanvar kuni Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasiga fuqaro ariza bilan murojaat qilib, unda Samarqand shahrida yashovchi shaxs 2 nafar juvonni Turkiya davlatiga shahvoniy maqsadlarda shug'ullanish uchun yuborishini aytib, ulardan 3500 AQSh dollar miqdorida pullarni so'raganligini ma'lum qilgan va ushbu shaxslarga qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan 8-yanvar kuni Samarqand viloyat Ishlar boshqarmasi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi, odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan Tayloq tumani hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ushbu shaxs 2 ayolni Turkiya davlatiga fohishalikka yuborish uchun kelishilgan holda 3500 AQSh dollar miqdoridagi pullarni olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 2-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deganlaridek ushbu shaxs bu kabi noto'g'ri ishlarni ilgari ham qilmaganligiga kim kafolat beradi? Olib borilgan tergov surishtiruv ishlari natijasida g'albir suvdan ko'tarilgach yanada yaqqol namoyon bo'ladi. Hurmatli fuqarolar, odam savdosi qurboniga aylanib qolmang. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.